Artyom shahrida ichkilikboz boshqa shaharga uyga borish uchun avtobusni olib qochdi. Politsiya bilan musobaqa paytida erkak bir nechta mashinani haydab yuborgan va oxir-oqibat qor uyumiga uchib ketgan. Shundan so'ng u hibsga olingan. Gazimiz 3ta O'zbekistonni boqa oladi. O'zbekiston energetika vaziri Alisher Sultonov Amerika ovoziga bergan intervyusida energetika resurslaridan oqilona va samarali foydalanish bo'yicha mulohazalari bilan o'rtoqlashdi. O'zbekiston 35 million aholi bilan ichki iste'moli 45 milliard gaz. Nima degani? O'shaning uchun ko'pchilikni bizda nima gaz yetmayapti deganiga savol, javob bizani gazimizni 3ta O'zbekistonni boqolaydi. O'shaning uchun ham ehtiyojga energiya samaradorlikka juda ham men aytamanki, bu bizani eng asosiy shiorimiz bo'lishi kerak. Shu yillar davomida eng asosiy islohotimiz bu energiya tejamkorlik. Buni oddiy kichkina bolachadan tushuntiradigan bo'lsak, miyasiga quyadigan bo'lsak bu narsani. Tishini tozalayotganda suvni o'chirib qo'ygan. Xonadan chiqayotganda svetni o'chirib qo'ygan. Oddiy misol, oddiy. Chunki buni ichida juda ham ko'p narsa bor. Buni ichida ishlab chiqarishlarni ham energiya tejamkorligi bor. Chunki hozir bizani 90% mayli 70% ishlab chiqarishlarda energiya tejamkorligiga javob bermaydigan uskunalar o'rnatilgan. Eski. Putin dunyoni kimlar boshqarishini aytdi. Kimki jahon texnologiyalari va bilimlari musobaqasida yetakchiga aylansa, u dunyoni boshqaradi. Bu haqda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin fan va ta'lim bo'yicha kengashda aytib o'tgan. Saida Mirziyoyeva poyezd urib yuborgan va ahvoli juda og'ir bo'lgan qizni ko'rgani kasalxonaga bordi. Toshkentda yuk poyezdi 14 yoshli o'spirinni urib yuborgan edi. 2021 yil 5-fevralda qiz maktabdan temir yo'l kesishmasi orqali uyiga qaytayotgan edi. Bu uning odatiy marshruti va boshqa yuzlab maktab o'quvchilari ham shu yo'ldan qaytardi. Jarohat olgan qizning ota-onasi keyinroq Saida Mirziyoyevaga murojaat qilib, chuqur komada bo'lgan bolaning hayotini saqlab qolish uchun yordam so'rashgan. Ma'lumotlarga ko'ra, 8-fevral kuni Saida Mirziyoyeva jarohat olgan qizning ota-onasi bilan uchrashdi va jonlantirish bo'limidagi bola hayoti uchun kurash olib borilayotgan kasalxonaga tashrif buyurdi. Shifokorlar qizni qutqarish uchun barcha choralarni ko'rmoqda, ammo uning holati o'ta og'irligicha qolyapti. Tadbirkorlarning radari aniqlagan jarimalar qanday taqsimlanadi? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan avtomobil yo'llarida yo'l harakati qoidalari buzilganligini qayd etuvchi maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish tahliliy texnik vositalarining, shuningdek og'irlik va gabarit nazorati bo'yicha statsionar shoxobchalarining texnik eksploatatsiyasi va uzluksiz ishlashini ta'minlash, shu jumladan joriy elektr energiyasi va aloqa kanallari xarajatlarini qoplash tadbirkorlik subyektlari tomonidan mustaqil ravishda amalga oshiriladi. Loyihaga ko'ra, tadbirkorlik subyektlariga tegishli maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari hamda tegishli og'irlik va gabarit nazorati bo'yicha statsionar shoxobchalar orqali qayd etilgan yo'l harakat qoidalari buzilganligi uchun jarimalar summasi quyidagi taqsimlanadi. Tadbirkorlik subyektlariga tegishli maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalar yordamida aniqlangan yo'l harakati qoidabuzarliklaridan undirilgan jarima summasining 25% tadbirkorlik subyekti hisobiga, 25% Ichki ishlar vazirligining byudjetdan tashqari jamg'armasiga, 20% O'zbekiston Respublikasi davlat byudjetiga, 20% yo'l infratuzilmasini rivojlantirish uchun maqsadli yo'naltirilgan holda yo'l harakati qoidalari buzilishi qayd etilgan joyining mahalliy byudjetiga, 10% axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligining xavfsiz shahar jamoat tartibiga ko'maklashish markaziga, xavfsiz shahar konsepsiyasini to'laqonli joriy etish uchun maqsadli yo'naltiriladi.
Bugun Trampning kelajagi hal bo'ladi. AQSh Senatidagi demokratlar va respublikachilar rahbarlari Chuck Schumer va Mitch McConnell Amerika Qo'shma Shtatlarining sobiq prezidenti Donald Trampning impeachment protsedurasi qoidalari to'g'risida kelishib oldi. Bu haqda Schumer qonun chiqaruvchi organdagi nutqi paytida aytib o'tgan. Jarayon kelishuvlarga muvofiq 9-fevral kuni ish boshlanadi. Avval AQShning sobiq rahbariga nisbatan impeachment tartibining konstitutsiyaga muvofiqligi to'g'ridan 4 soatlik bahs-munozaralar bo'lib o'tadi. Schumerning ta'kidlashicha, impeachment bo'yicha kelishuvga erishilgan format juda adolatli. McConnellning qo'shimcha qilishicha, reglamentga binoan qoralovchi va oqlovchi so'zga chiqish imkoniyatiga ega. Buning uchun ularga teng vaqt beriladi. Eslatib o'tamiz, sobiq prezident Donald Trump impeachment ishi bo'yicha guvohlik bermaydi. Ma'lumot o'rnida, 6-yanvar kuni Trampning tarafdorlari mamlakat poytaxti Washingtondagi oldida namoyish uyushtirib, Kongress binosiga bostirib kirdi. Kapitoliyga hujum fonida Trampga 2-chi impeachment e'lon qilindi. Shundan so'ng bir qator messenjerlar ham Trampning akkauntlarini blokladi. Bir oyda Markaziy Osiyodan Xitoyga 3,87 milliard kubometr gaz yetkazib berildi. 2021 yil yanvar oyida Markaziy Osiyo Xitoy gaz quvuri orqali Xitoyga 3,87 milliard kubometrdan ziyod tabiiy gaz yetkazib berildi. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan oy gaz quvuri uchun kunlik maksimal gaz ta'minoti 153 million kubometrni tashkil etgan. Xitoy Markaziy Osiyo gaz quvuri O'zbekiston va Turkmaniston chegarasidan boshlanadi. O'zbekiston va Qozog'iston hududidan o'tadi va Xitoy-Qozog'iston chegarasini Xorgos-Shinjon-Uyg'ur avtonom okrugi orqali kesib o'tib, bu Xitoyda birinchi transchegaraviy gaz quvuri hisoblanadi. Ushbu quvur liniyasining umumiy uzunligi 1833 kilometrni tashkil etadi. Rejalashtirilgan gaz ta'minot quvvati yiliga 60 milliard kubometr. 2009 yil dekabr oyida foydalanishga topshirilganidan beri u 11 yildan ortiq vaqt davomida barqaror va xavfsiz ishlaydi. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, ushbu gaz quvuri orqali tabiiy gaz importi mamlakatda yiliga iste'mol qilinadigan barcha gazning 15%dan ko'pini tashkil qiladi. Quvur liniyasi Xitoyning 27 viloyati, markaziy hukumat shaharlari va avtonom viloyatlari hamda Gonkongdagi 500 million kishini qamrab oladi. Germaniya, Shvetsiya va Polsha bir vaqtda Rossiya diplomatlarini chiqarib yuborishni e'lon qildi. Germaniya, Shvetsiya va Polsha diplomatlarining Rossiyadan chiqarilib yuborilishiga javoban bir nafardan Rossiya diplomatlarini o'z hududlaridan haydab chiqardi. Germaniya va Shvetsiya Berlin va Stokgolmdagi elchixonalar xodimlarini, Polsha esa Poznandagi bosh konsulxona xodimini persona non grata deb e'lon qildi. Uchala mamlakat tashqi siyosiy muassasalari o'z qarorlarini deyarli bir vaqtda e'lon qilgan. Rossiya tashqi ishlar vazirligi esa uch mamlakat qarorini dushmanlarcha siyosat deb atagan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi 5-fevral kuni Peterburgdagi Shvetsiya va Polsha bosh konsulxonalari xodimlaridan, shuningdek Moskvadagi Germaniya elchixonasi xodimidan mamlakatni tark etishini talab qilgan edi. Idora ma'lumotlariga ko'ra, ular 23 yanvar kuni siyosatchi Aleksey Navalniy tarafdorlarining aksiyalarida qatnashgan. Shvetsiya uning diplomati shunchaki aksiyani kuzatganini, bu standart diplomatik jarayon hisoblanishini ma'lum qildi. 2-fevral kuni 20ga yaqin g'arb diplomatlari Navalniyga nisbatan shartli muddatni haqiqiysiga o'zgartirish haqidagi masala ko'rib chiqilayotgan sud binosiga kelgan edi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi buni ichki ishlarga aralashuv deb atadi. Buyuk Britaniyaning Rossiyadagi elchixonasida esa bu odatiy amaliyot deb ataldi.